Hozirgi kunda maktab yoshidagi bolalar, ayniqsa 9-10 sinf bolalari ko'chada sigaret chekishni o'rganishgan. Buni qanaqa oldini olish mumkin? Eng og'riqli nuqta ko'rdingiz. Bu narsani tizimlashtirish hozirgi kunda juda ham dolzarb mavzu bo'lib, juda ko'p ota-onalar uchrayotgan xatolar bu narsalar. Birinchi o'rinda bu narsada men ham qoqilganman bu hayotda, farzandlarim bor. Avvalambor men nima ish qilganman bu mavzuda? Farzandni eshitishni ham o'rganish kerak bo'ldi ota-ona. Chunki ko'p ota-ona eshitmaydi deb o'tdi. Buni qilasan, tashiysan, sigaret chekmaysan va hokazo. Nima uchun boshladi sigaretni o'zi bola? Qayerdan o'rgandi u narsani? Kim o'rgatdi? Muhiti qanaqa u bolalarning? O'rtoqlari, boshqasi. Va oxiri men bu narsaga yechim qildimki, yechim nimadan iborat? Bolani vaqtini maksimal darajada cheklash kerak bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi? Biz shu narsani tizimlashtirganmizki, maktabga ertalab soat 8 da kirib keladi, kech payt soat 5 gacha o'qiydi. Shu o'qish mobaynida akno deyiladi, bo'sh vaqti umuman qolish kerak emas. Ya'ni ertalab soat 8 dan 5 gacha bo'lgan har bir soatini, akademik soatlarini dars bilan belgilab tashlash kerak. Ko'mib tashlash kerak. Darsi, mashg'uloti, hamma narsani ichiga kiritish kerak. Biz har haftada bolalarni chiqib obxod qilamiz bu mavzuda. Chunki juda ko'p ota-onalardan eshitganmiz, aylanib chiqib har bir sinfga kirib, har bir bolaning shkafi bor, tekshirib, nazorat qilib, ota-onasi bilan agar bo'ladigan bo'lsa bog'lanamiz. Bo'lmasa, yaxshi bu narsalar bo'yicha yana bolalarga tushuntirish ishlarini olib ketamiz. Undan tashqari 24 soat bizda kamera nazorati ostida turadi va axranalarimiz tashqarida turadi. Ikkitalab axranamiz bo'ladi. Orqa tomondan ham, oldi tomondan ham bolalarni nazorat qiladi, ko'chaga umuman chiqarmaydi. Magazinga ham boshqa narsa, hamma narsa o'zimizda bor sharoitda. Umuman chiqmaydi. Va undan tashqari narkologik dispanser bilan hamkorlikda xodimlarni, doktorlarni, professional mutaxassislarni chaqirtiramiz har oyda bir marta. Bolalarni medik ko'riklardan o'tkazamiz. Ya'ni buni o'zini mutaxassislari kelib bolani og'iz jarayonini ochib ko'rib, tekshirib biladi. Hozirgi kunda zamonaviylashib ketgan bolalarning o'rtasida Veo degan sigaret bor, og'ziga tashlab oladigan narsa. O'sha narsani misol uchun nima deydi, og'izdan hid keltirmaydi u narsa. Ko'pchilik bilmaydi sigaret iste'mol qilayotganini, qilmayotganini. O'shaning uchun u mutaxassislar kelib, har bir bolani og'zini tekshirib, chakyapti yo chakmagan va hokazo shu narsalarni bizga aytib turadi. Biz ota-onalar bilan doimiy shu narsani ustida nazorat qilib, bolani dars bilan mashg'ul qilamiz. Ana endi ota-onalarga bitta iltimosim bo'ladi. Maktabda darsi tugagandan keyin, uyga ketgandan keyin juda qattiq nazoratga olish kerak bo'ladi bolalarni, chunki u bizning qo'limizda emas. Maktab vaqtida bizning qo'limizda. Biz bu narsani juda ham qattiq tartibga olamiz. Lekin ko'chada uyga borguncha va uyda bo'layotgan narsaga biz javob bera olmaymiz. Bu ota-onaning mas'uliyati. O'sha ota-ona shu narsalarga juda qattiq qarasa, bu yog'i hammasi chiroyli bo'ladi.